Navbatdagi mehmonlarimiz ham allaqachon studiyamizdan o'z o'rinlarini egallab olishgan. Keling, ularni ham tanishtirib o'tsak. Salom, do'stim, omonat dunyoda omon yuribsanmi? Ro'zg'or tashvish bilan yelib yuribsanmi? Salom, do'stim, musofir yurtlarda omon yuribsanmi? Ro'zg'or tashvish bilan yelib yuribsanmi? Mast ayladik, sarmast aylading, mening yuraginamga ishqni joylading. Dilbar, ey dilbar, ko'zi qaro dilbar, qaldirg'ochmi qoshlaring, boshga balo dilbar. Dilbar, ey dilbar, ko'zi qaro dilbar, qaldirg'ochmi qoshlaring, boshga balo. Marhamat, salomlaringiz, tabriklaringiz bo'lsa, yo'llashingiz mumkin. Assalomu alaykum barchaga. Instagramda meni kuzatib turgan barcha muxlislarga salom aytaman. Juda ham ajoyib. Arzibek, marhamat. Yana bir bor assalomu alaykum barchaga va barcha muxlislarimga salom yo'llayman. Sog' bo'lishsin.